O'zgidromet xizmati xabariga ko'ra, joriy yilning 9-yanvar kuni O'zbekiston hududiga Volga bo'yi hududlaridan Rossiyaning Yevropa qismidagi shimoliy hududlarida shakllangan sovuq havo massasi kirib keladi. Qor ko'rinishidagi yog'ingarchiliklar, qalin tuman tushishi va kuchli shamol holatlari o'z navbatida yo'l transport hodisalarini sodir etilishiga sabab bo'lishini inobatga olgan holda Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti haydovchilardan, texnik nosozliklar bo'lgan transport vositalaridan, ayniqsa isitish tizimi nosoz bo'lgach avtotransport oynalari terlab sun'iy pardani hosil qilib ko'rinishni cheklaydigan transport vositalaridan foydalanmas liklarini, protektor izlari yedirilib ketgan avtotransport balonlarini imkon qadar qishda yurishga mo'ljallangan balonlarga almashtirishlarini, belgilangan tezlik talablariga aniq rioya qilishlarini, transport vositasini mast bo'lgan holda boshqarmasliklarini, sirpanchiq hosil bo'lganda haydovchilar oraliq masofani xavfsizlik darajasida ushlashlarini va transport vositalarini to'xtashda uzatmalar qutisidan to'g'ri foydalanishlarini so'rab qolamiz. Yuk avtomobillari haydovchilari diqqatiga. Siz hamisha o'ng tomondagi birinchi bo'lakdan harakatlaning. Avtotransportingizni katta hajmi yo'llarda boshqa qatorlarni band qilib, ko'plab haydovchilarga noqulayliklar tug'dirib, noxush holatlarni keltirish mumkin. Tog'li hududlarda, dovon yo'llarida, shu jumladan vodiy viloyatlarini markaz bilan bog'lovchi Qamchiq dovonida transport boshqarishda o'ta hushyor bo'lishni, boshqarish malakasiga ega bo'lmagan haydovchilardan esa bu hududlarda harakatlanmasliklarini so'rab qolamiz. Hurmatli piyodalar, yo'llarni faqatgina maxsus belgilangan joylaridan o'ting. O'tayotgan vaqtda yo'l belgilariga amal qilib, gadjetlardan foydalanmang. Bolalarni katta yo'l yoqalarida nazoratsiz yurishlariga, sirpanchiq va chana uchishlariga yo'l qo'ymang. Aziz yurtdoshlar, bugungi kunda jamoat transportini uzluksiz harakatlanishi uchun barcha zarur choralar ko'rilib, yo'llar muzlagan, qor yog'ayotgan vaqtlarda jamoat transporti xizmatidan unumli foydalanishingizni so'rab qolamiz.